odatda eng maftunkor ayollar xuddi xazinaga o'xshaydi. Chunki ulardan topib olganlar hech qachon maqtanmaydi. François Rochefoucauld, Fransiyaning yozuvchisi. Assalomu alaykum, hurmatli butun O'zbekiston Respublikasini ayollari. Sizlarni chin qalbimdan kirib kelgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Bilasizlar, men shunday fikr o'qiganman. Ayollar bu dunyoning 8-chi mo'jizasi. Shaxsan men bu fikrga umuman qo'shilmayman, chunki men o'ylaymanki, bizning ayollarimiz bu eng birinchi mo'jiza. Qolgan 7-ta mo'jizalar esa aynan sizlar uchun yaratilgan xolos. Hurmatli O'zbekistonning barcha ayollari, sizlarga mana shunday bayramda sog'lik, salomatlik, omad, hayotiy va oilaviy hamohanglik tilagan holda sizning atrofingizdagi barcha erkaklar mo'jizalarni nafaqatgina 8-mart va bayram kunlari, balkim har kuni yaratishlarida men tilakdoshman. Hurmat bilan Nyu-Yorkdan Otabek Mahmudov.